Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, bizlarning videolarimizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun 500 kilo biyagimiz Denov Moskva kolxoziga ketyapti. Mana доставка xizmatlari bilan ichida 1800 so'mdan o'zimiz yetkazib beryapmiz. Bugungi sana 17 mart 2025 yil. Kimga biyagimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Высший сорт, 05 размер da elangan. Sifati a'lo darajada. Telefonlarimiz 97 244 44 06. Manzilimiz Uzum tumani, Yangiro'zg'or mahallasi, Jumaota Pirnazarov ko'chasi, 161 uy. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari ham bor. Kvadrati 1 million so'm, 3 ta banan коробка bo'ladi. Zichligi a'lo darajada. Sog' omon bo'linglar, kunlaring xayrli o'tsin.